Tanlap bo'lgandan keyin men bununga rang to'kish uchun eng avval sus yeşili bilan qızıl yeşil rangni tanlab oldim. Shundaqo? Mushu rang taxtisi Photoshopdagi yana intayin hol qiliq muhim narsalardan birisi. Rang taxtisida navbat turayotgan rangningki qaysi rang ekanligini bilish bo'ldi. Hozir HS, B degan shakldagi rangning H2 belgi qo'yilib qoldi-ku. Biz ishlatadigan rang shaklini mushu 4 xil rangningki xususiyatiga asosan tanlasak bo'ldi. Agar siz ishlatayotgan rangingiz CMYK rangning qimmati sizda bo'lsa, maya kirgizsiz. CMYK deb turdi-ku mana. 120. 120 qilsam bo'ladimi mayaga? Demak, persent 100. Bu rang 100% bo'lishi kerak. Bu 120 deyilgan qimmat olmaydi. Shunga mayaga 100% qimmatni oldim. Mayaga 60% qimmatni oldim. Maya 87 turaversin, mana 20 qilib qo'yay. Demak, 20 87 60 100 qimmat dal mush rang demakchi. CMYK ning rangi. CMYK qarta rang tanishmoqchi bo'lsam, mayadan tanishayman. Endi men RGB qarta rang tanishmoqchi bo'lsam,